Bismillahirrahmanirrahim. Avvalgi dersden bizge malum bo'ldi ki, avvalgi derslerden isim türlenişi yoki türlenmesligi e'tibori bilan iki qismga bo'linadi deyildi. İsmi jomid deyildi, bo'ldi, qotib qolgan isim. Raculun, kişi, farosun, ot kabi. İsmi mastar deyildi, oxirida o'zbek tiliga maq, mak, ish qo'shimchalari qo'shiladi, buni ismi mastar deyiladi deyildi. Ya'ni yugurmoq, eshitmoq, bormoq, qolmoq, o'tirmoq, chiqmoq, suzmoq. Mana shularni, ya'ni o'zbek tilida maq, mak, ish qo'shimchalari qo'shilsa, bu arab tilida mastar deyiladi deyildi. Ishtiqoq bayoni, ishtiqoq degani, masalan, o'tinni bolta bilan ursam, 2 ga yorishim mumkin, 3 ga yorishim mumkin, bolta bilan urib 4 ga, 5 ga, 6 ga, 7 ga, undan ko'p va hokazo, ko'p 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 urib yorishim mumkin. Ana endi ana shu mastardan 12 narsani, arab tilida har bir mastardan 12 ta narsani ishtiqoq qilinadi deyilyapti. Ya'ni bir o'tinni qo'ydim, katta o'tin. Ya'ni endi ana shu o'tinni 12 ga bo'lishim kerak. Tasavvur qilaylik, o'tin mastar bo'lyapti. Boltani oldim, ana shu mastar degan o'tinga urdim. Bitta urib, bitta yordim va undan moziy fe'li chiqdi. Doraba o'tgan zamonda urdi degani. Yana bitta urdim, ikkita yordim, undan muzori fe'lini oldim, yadribu kelasi zamon fe'li. Yana bolta bilan bitta urdim o'sha o'tinni, uchinchi bo'lakni olib, undan doribunni yasadim. Doribun deb yozib qo'ydim. Yana boltani oldim, o'tinni yana urdim, to'rtinchi ismi maf'ul, madrubun, bajarilgan ish harakating davom, urilgan degan ismni yorib oldim. Yana bir urdim, fe'li jahd degan o'tinni yorib oldim. Fe'li nafiy va hokazo, xuddi shunday. Mana shu mastardan ham 12 ta narsani ishtiqoq, ya'ni ichidan yorib olamiz. Masalan, dorbun urmoq, to'g'rimi? Dorbun urmoq. Uzr. Dorbun urmoq. Mana shu mastar bo'ladi, chunki oxirida moq qo'shimchasi bor. Ana shu dorbun urmoq degan mastardan 12 ta narsani yasay olsak bo'ladi, ichidan yorib yasasak bo'ladi. Xuddi o'tinni bolta bilan urib ichini yorib yasaganim kabi. Xo'p, moziy fe'li birinchisi mana doraba urdi degani o'tgan zamonda. Eslab qolamiz. Moziy o'tgan zamon, ya'ni ish harakat bajarilib bo'lgan, o'tib ket bo'lgan bajarilish. Doraba urdi degani. Ikkinchisi mudori, mudori'a, muzori, yadribu kelasi zamon fe'li. Hozirgi kelasi zamon. Uradi, uryapti mana. Uradi, uryapti. Ismi fa'il har bir ish harakat bajarilarkan uning bajaruvchisi bo'ladi. Buni arab tilida ismi fa'il deyiladi. Doribun mana uruvchi degani. Ya'ni ish harakatini bajaruvchi kishining nomi. Uruvchi, otuvchi, yuguruvchi, suzuvchi mana shun arab tilida ismi fa'il deyiladi. Demak tushundik. Birinchisi moziy doraba o'tgan zamon degani. Moziy o'tgan zamon, muzori kelasi zamon, hozirgi kelasi zamon deylik. Ismi fa'il bajaruvchi kishi, ani endi bajarilgan kishi bo'lgandan keyin bajarilmish ham bo'ladi. Doribun uruvchi bo'lgandan keyin urilgan odam ham bo'ladi, to'g'rimi? Demak, ismi maf'ul deyiladi arab tilida uni. Madrubun bajarilgan ish harakatining nomi. Urilgan kishi degani. Doribun uruvchi, masalan, bir kishini urdi, doribun uruvchi bo'ldi. Kalta yegan odam urilgan bo'ldi, zarba yegan odam bo'ldi. Buni arab tilida ismi maf'ul deyiladi. Hop, keyingisi fe'li jahd. Lam yadrib o'tgan zamonda bo'lmagan fe'l. Doraba urdi bo'lsa mana o'tgan zamonda urdi bo'lgan bu ish. Ya'ni endi fe'li jahd bo'lsa o'tgan zamonda bo'lmagan ish. Lam yadrib urmadi degani. Urmadi, o'tgan zamonda urmadi. Buni arab tilida fe'li jahd deyiladi. Eslab qolamiz shularni. Lam yadrib urmadi. Qo'shimchalarini ham bilib olamiz. Lam qo'shiladi muzori fe'liga. Fe'li nafi, fe'li nafi, la yadribu kelasi zamonda bo'lmaydigan fe'l. Muzori fe'li mana bu bo'lsa olib tashlasam, yadribu uradi bo'ladi. Kelasi zamonda uradi bo'ladi. Ana endi oldiga la'ni qo'ysam, kelasi zamonda nima bo'ladi? Bo'lmay qoladi. La yadribu urmaydi. La yaktubu yozmaydi. La yahfazu yodlamaydi. La yadkhulu kirmaydi. Tushunali? Keyingisi 7-inchisi amr hozir buyruq fe'li. Yoningizdagi shaxsga amr hozir degani yoningizda turgan odamga buyruq berasiz degani. Idrib ur buyruq fe'li. Idrib ur. Urgin, udhul kirgin, iftah ochgin. Buni amr hozir deyiladi, eslab qolamiz.
buyruq fe'li degani. Keyingisi 8-inchisi amr g'oyib. Amr g'oyib uchinchi shaxs, ya'ni yoningizdagi yo odamga, tashqarida turgan odamga buyruq berasiz. Tashqariga chiqib ketgin, urib yuborsin deysiz. Masalan, bir do'stingiz tashqarida turibdi. İkinci dostiz yanınızda turibdi. İkinci dostizga aytasiz tashqariga chiqib urib yuborsin etgin deysiz. Liyabdribbi. Yani endi odobdan bo'lmaydi. Boshqasan liyaktubi yozsin bo'ladi. Liyadxul kirsindir. Shuni misol qilaylik. Liyadxul. Xo'p, mana liyadxul kirsin degani. Yoningizda bitta do'stingiz turibdi. Azgina gaplashdingiz va aytdi. Nariga do'stimiz turibdi, eshikdan kirsinmi desa, eshikni nar yog'ida turibdi desa, siz aytasiz liyadxul kirsin deysiz. Amr g'oyib, o'sha 3-chi shaxsga buyruq fe'li. Eslab qolamiz, liyadxul li bilan bo'ladi, liyadrib ursin degani. 9-inchisi nahi hozir. La tadrib tilmoq man qilmoq. La tadrib urmagin. Buyruq fe'lini teskarisi. Idrib urgin bo'lsa, la tadrib urmagin bo'ladi. La taktub yozmagin, la tadxul kirmagin oldimga, la taqro o'qimagin, la taftah ochmagin, ya'ni eshikni ochmagin, qaytarasiz-ku, man qilasiz. Ana shuni nahi hozir deyiladi. Ya'ni yoningizdagi odamga qaytariq fe'li. Eslab qolamiz, la tadrib oxiri sukun bo'ladi, la kiradi. Ismi zamon va ismi makon har bir ish harakat bajarilarkan uni vaqti bo'ladi va joyi bo'ladi. To'g'rimi? Masalan, urush bitta odam urdimi, uni qaysi vaqtda urgani bor va qaysi joyda urgani bor yoki bir odam xat yozdimi uni qaysi qachon yozgan qaysi vaqtda yozgan va qaysi joyda yozgan mana shuni arab tilida ismi zamon va ismi makon deyiladi zamon degani vaqt degani makon degani joy degani madribun mana ismi zamon biror ish harakatining bajarilish vaqti zamonning nomi ismi makon ish harakatini bajarish o'rinning nomi mana uriladigan vaqt yoki uriladigan joy 11-inchisi ismi olat har bir ish harakat bajarilarkan uni urush asbobi bo'ladi. To'g'rimi? Urush asbobi bo'lishi bor. Masalan, midrobun mana ismi olat. Fe'lda ish harakatni bajarish asbobi olati nom. Mana midrobun uradigan bir asbob. Kaltak bo'lishi mumkin, chop bo'lishi mumkin. Midrobun mana buni ismi olat deyiladi. Ya'ni asbob ismi deganida endi mana asbobi deyaptilar-ku. Ya'ni ish harakatni bajarish asbobi. Kaltak bo'lishi mumkin, yuqorida aytganimdek, chop bo'lishi mumkin. Buni ismi olat deyiladi, eslab qolamiz. 12-inchisi oxirgisi ismi tafdil. Ismi tafdil adrobu uruvchiroq degani. O'zgalardan ortiqroq fe'lni ish harakatni bajaruvchining nomi. Men sendan uruvchiroqman, ya'ni kuchim ko'p bo'lgani uchun men sendan ko'proq uruvchiroqman deyishi mumkin. Yoki akbaru kattaroq ana akbaru qilaylik mana ana men degani ana men degani akbaru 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 mana men akbaru kattaroqman minka sendan nima ekan o'zgalardan ortiqroq fe'lni ish harakatni bajaruvchining nomi undan ortiqroq men sendan ortiqroqman kattalik jihatida katta bu katta kichiklikdan deyish mumkin-ku. Mana shuni ismi tafzil deyiladi. Demak, bir ishni yonidagidan ko'ra ortiqroq bajaruvchi odam bo'lsa, uni ismi tafzil deyiladi. Masalan, adrobu uruvchiroq degani. Xo'p, ana endi mana shu yuqoridagi 12 ta narsani ismi mastardan yorib oldik. Buni yaxshi mustahkamlab olamiz. Masalan, moziy fe'li o'tgan zamon fe'li doroba urdi degani. Muzori fe'li kelasi zamon, ismi fa'il bajaruvchi, ismi maf'ul bajarilgan, fe'li jat, ismi fe'li nafi, fe'li nahi, ismi amr hozir, amr g'oyib, ismi olat, ismi zamon, ismi makon, ismi tafzil mana shularni pishirib mustahkamlab olamizda, keyin mashqga kirishamiz. Yuqoridagilarning qaysi bir ekanligini ikkilanmasdan ayting. Ya'ni mana bu kalimalarning kalimalar yuqoridagi 12 tadan qaysi biriga tegishli deyaptilar. Men ma'nosini aytaman va ko'rinish shakli ham turibdi. Masalan, lam bilan boshlanyapti. Ma'nosini aytaman, o'zingiz topib olasiz. Lam yaktub yozmadi, katibun yozuvchi, maktubun yozilgan, miftahun ochish asbobi, kalit degani.
ocha degan. Fataha degani ochdi degani, yaftahu ochyapti degani, miftahun, midrabun, ochuvchi asbob va kalit. A'lamu biluchiroq, la taqara o'qimagin, akbaru kattaroq, asgharu kichikroq. Men sendan kichikman. Kichikroqman. Maftuhun ochilgan, udkhul kir, li yakhruji chiqsin. Ayt chiqsin, chiqib ketsin. Bir dostum bilan talashyapti deb telefon orqali sizga aytsa, talashib o'tirmasin, chiqib ketsin deb buyruq berasiz. Aytib qo'y chiqib ketsin. Liya xuruji chiqsin. Talashib tortishmasin, odob saqlasin. Liya xuruji chiqsin deb qo'yasiz. Maktabun mana yozadigan joy degani, stol, parta. Mal'abun o'yingoh. O'ynaydigan joy. La yahfazu yodlamaydi. Yahfazu yodlaydi, la yahfazu yodlamaydi. Qari'un o'quvchi degani. Mana bugungi darsimiz shundan iborat. Inshaalloh keyingi darsda yana ham batafsil o'tamiz. Muallif buni aytadilar, Alloh rozi bo'lsin. Muallifni duolaringizda esdan chiqarib qo'ymasizlar. Vallohu a'lamu bis-savob.